Assalamu alaikum aizler, Omasur televizyonu mu bizlere kadirli teletomoshabinlar, mening YouTube telekanalı Omasur ko'rsatuvini avtomobillar topshirish marosimi boshlanmoqda. Biz ijodiy jamoamiz bilan Qo'qon shahri uch ko'prik tumaniga yetib keldik. Assalomu alaykum aizler! Kayfiyatda qalay? Omasur muxlislari ham bormi? Ana qiychuvlar bilan Omasur muxlislari! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar biz ichki. Shuaq bo'ling. Kayfiyatlar qalay? Alo, darajada. Kayfiyatlar a'lo. A'lo bo'lmasa iloji yo'q shunday moshni sizga nasib etdi. Havas qilganlar qalay? Disko mahsulotlaridan tashabbus. Sharbatlarimi nimasi? Sharbatlar bilan vaqtilaridan. O'zi hammasidan xarid qilarmidingiz? Ha, hammasi. Mahsulotlarning sifati qanday? Yaxshi, a'lo darajada farzandlarimiz. A'lo darajada. A'lo darajada. Farzandlarni quvontirdingiz. Ketdan esa mana shunday moshinaning egasiga aylantiribsiz. Tabriklaymiz sizni. Qasdingizlar. Endi Shahzodaxonni ham ko'p kutmasdan, Omad Show televizyonining 194-inchi sonida omadli ishtirokchilarimiz safida turib, bizning telestudiyaga borib nasib etgan avtomobil, ya'ni Omad Show hisobidagi 1164-inchi avtomobil egasiga aylandilar. Avtomobilni hozir tantanali ravishda taqdim etamiz. Xo'p, moshina minishni bilasizmi? Yo'q. Kimga beramiz moshinani? Xonadonimiz kattasi dadamga beramiz. Dadangizga. Marhamat, qabul qiling. Qaysi yerga qana-qana balaroq ko'taring, balaroq. Muborak bo'lsin.